Telefoningiz ya bitta dasturni o'rnatasiz va o'sha dasturga xohlagan bir suratingizni yuklaysiz va odamlarga o'sha suratingizni yoqib unga like bossa, har bir like uchun sizga dollarlar to'lanadi do'stlar. Qanday dastur ekanligini, qanday pul ishlanadi va qanday pul chiqarib olinadi, o'shalarni bilmoqchi bo'lsangiz videoni oxirigacha ko'ring. Hammaga salom do'stlar. Sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va men bugun sizlarga ajoyib bitta dasturni ko'rsatib o'tmoqchiman. Ushbu dasturlar haqida Telegram kanalimda ma'lumot berib o'tganman, ya'ni bu deganim hali YouTubega chiqmagan dasturlar yoki saytlar bo'ladimi? Har xil bonusli programmalar haqida mana shu Easy Money Show 777 Telegram kanalimda ma'lumot berib boraman do'stlar. Shuning uchun buni bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Ssilkalar opsionada bo'ladi. Xullas ushbu saytni to'lovlarini hozir aytib o'tganimdek Telegram kanalga tashlab o'tganman va keyingi to'lovlarni ham Telegram kanalga tashlab boraman. Xullas videoni ko'p cho'zib o'tirmasdan biz boshlaymiz. Undan oldin esa videoga avans sifatida like bosib qo'yishni tavsiya etaman, chunki ushbu video sizlarga albatta yoqadi. Albatta obuna bo'lmagan bo'lsangiz ham obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying, kelgusida bundan ham qiziqarli foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun. Xullas biz boshladik. Xullas ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan dasturim bu Play Marketda mavjud. Ko'rib turganingizda Givi Social deb izlaysiz va uni ustanovka qilasiz va shundan so'ng dasturga kirishimiz kerak bo'ladi. Dasturga kirganimizdan so'ng bu yerda ko'rib turganingizdek oddiy Instagram ijtimoiy tarmog'iga o'xshash, bu ham ijtimoiy tarmoq, ya'ni nomida ham ko'rinib turibdi, o'sha g'aroyib tarmoq, ya'ni ijtimoiy tarmoq degani. Bu yerda shunchaki suratlaringizni yuklaganingiz uchun pul to'lashadi, ya'ni siz like bossangiz ham, sizga like bossa ham pullar to'lanadi. Ko'rib turganingizdek like bossak bizga 50 coin berildi. Coin bu ushbu dasturni ichki valyutasi hisoblanadi. Ularni keyin dollarlarga almashtirib olishimiz mumkin bo'ladi. U juda ham oson, albatta video davomida aytib o'taman. Xullas ko'rib turganingizdek mana shu tarzda o'sha ba'zi-ba'zida reklama ko'rinib turadi va shular orqali ham bizlarga pul to'lashni davom etyapti bu dasturlar. Ko'rib turganingizdek 40 ta like bosishga imkonim bor edi, 37 ta qoldi. Xullas nima qilamiz? Ro'yxatni o'tamiz. Opsionada silka bo'ladi va ko'rib turganingizdek bu yerda suratlarimni yuklab qo'yganman va bularda ko'rib turganingizdek like'lar va kommentariyalar ham mavjud. Ko'rib turganingizdek qaysinisidadir 134 ta like, qaysinisidadir esa 7 ta 8 ta like'lar mavjud ko'rib turganingizdek. Ya'ni har bir suratingizga like bossa sizga mana bu coin'larni beradi. Ko'rib turganingizdek bu yerda 177 ming coin bor ekan. Bu esa 17 sent bo'ladi ko'rib turganingizdek. Ro'yxatdan o'tgan paytingizda sizga 3 sent bonus ham beriladi albatta va shunchaki akkauntga kirganingizdan so'ng bu yerda shunchaki surat qo'shishingiz kerak bo'ladi. Galereyani bosamiz va yana xohlagan bir suratimizni tanlab continue'ni bosamiz. Bu yerda xohlasak nomini yozamiz, xohlasak tek yozib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni oddiy o'sha Instagram ijtimoiy tarmog'i kabi va kuniga oldinlari 1-2 ta surat joylashtirish mumkin edi. Hozir ko'paygan 3-4 ta surat ham joylashtirishingiz mumkin bo'ladi va suratni joylashtirgan zahotingiz ko'rib turganingizdek like'lar bosishni boshlanadi va bizning hisobimizga pullar tushishi mumkin. Bundan tashqari podpiska bosishimiz ham mumkin. Ular ham podpiska tashlashlari mumkin. Ko'rib turganingizdek 38 ta obunachi bor ekan va har kuni 20 ta podpiska va 40 ta like bosishingiz mumkin. Shu orqali o'zingizga yanada ko'proq auditoriyani jalb qilasiz va siz like bosasiz, ular ham like bosadi, podpiska tashlasangiz ular ham podpiska tashlashadi. Xullas bundan tashqari bu yerda xabarlar bo'lim mavjud. Bu yerda har bir xabar, ya'ni birinchi xabaringiz uchun bizga 2000 coin beriladi do'stlar. Sizga yozishsa ham va siz yozsangiz ham albatta ko'rib turganingizdek bizga o'sha saytni o'zi yanglishmasam yozgan va 2000 coin berildi ko'rib turganingizdek. Shunchaki o'qiganimiz uchun ham. Bu yerda esa odamlarni topib ularga yozishimiz ham mumkin bo'ladi. 500 coin berildi ko'rib turganingizdek, shunchaki xabar yozganimiz uchun. Va bu bo'limda yana mana bu xabarlar bo'limi mavjud. Notification, ya'ni qanday kim obuna bo'ldi, sizga qancha coinlar berildi, shularni bilib turishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta har kuni 3-4 ta surat yuklaganingizdan so'ng ko'rib turganingizdek bizga surat yuklashga imkon berilmaydi. Bu yerni o'zida ham yozib qo'yibdi. Mana video ko'rganimizdan so'ng, ya'ni bitta reklama ko'ramiz va shundan so'ng yana bitta bizga surat yuklashga imkon beradi. Bu degani yana o'sha ko'proq pul ishlashimiz uchun albatta. Mana shu joyda o'zi chiqadi. O'sha surat, ya'ni YouTube belgisiga o'xshagan belgi chiqadi. O'shani bosib video ko'rishimiz kerak bo'ladi, ya'ni reklama ko'rishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bizga yana qaysi bo'limlar kerak bo'ladi? Oddiygina o'sha withdraw bo'limi, ya'ni shunchaki hech nima qilishimizga hojat yo'q. Bu yerda shunchaki suratlar yuklab yoki kimgadir like bosib, kimgadir podpiska tashlasa kifoya do'stlar. Agarda like'larimiz tugab qoladigan bo'lsa, mana bu joyda главный bosh sahifaga o'tamiz va bu yerda mana bu yulduzcha belgisi bor YouTube belgisining ustiga va o'shani bosamiz. Ko'rib turganingizdek bitta reklama ko'rganimiz uchun bizga bitta like va bitta follow, ya'ni podpiska qilishimiz uchun imkon beriladi deb qo'yibdi. Va yana bitta ko'proq pul ishlash uchun
kerak bo'ladigan bo'lim bu yerda referentli bo'lim. Mana bu ikkita odamni ustiga bossamiz va copy linkni bosib copyright qilib olamiz referral ssilkamizni va har bir odam uchun hozirda 15 ming coin berayotgan ekan, ya'ni yanglishmasam 1.5 sent beryapti va u yanglishmasam qandaydir darajaga erishgandan so'ng, yanglishmasam 30 ming coin ishlaganidan so'ng bizga yana 25 ming coin berilar ekan do'stlar. Bu orqali ham o'sha daromadimizni yanada ko'paytirishimiz mumkin. Mana bu belgini ustiga bosib, boshqa aytib o'tganimdek, o'sha savollarga javob berish orqali ham pullar ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda 2000 coindan ko'rsangizdek 20 million coingacha ishlashimiz mumkin bo'lar ekan shu aproslarda qatnashish orqali do'stlar. Bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Buning uchun albatta hozircha vaqt ketkazib o'tirmayman, video cho'zilib ketmasligi uchun. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz bu withdraw bo'limini ko'rib chiqish. Bu yerda coinlarni obmen qilishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, maxni bossak 180 ming coin bor. Bu 18 sent bo'lar ekan. Convertni bosamiz va ko'rib turganingizdek, bizning hisobimizda 21 sent paydo bo'ldi. Withdrawni bosamiz endi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, Coinbase yoki Pair hamyonlari yoki bo'lmasa boshqa bir Binance yoki Litecoin ga chiqarib olishingiz mumkin, lekin minimal kattaroq oldi. Yana Pair ga chiqarib olsak ham bo'laveradi. Bu yerga Pair raqamimizni yozamiz albatta va qancha summa chiqarib olishimiz kerakligini yozamiz. 21 sentim bor, 21 sent deb yozdim va withdraw tugmasini bosamiz. Va 21 sent mana shu hamyonga o'tkazib beriladi deb yozyapti. Yesni bosamiz. Xo'p do'stlar, bu yerda o'sha yangi akkaunt ochganligim uchun bu yerda hozircha yanglishmasam biroz cheklovlar bor ekan, lekin bir haftalardan keyin o'tib ketadi. Ya'ni oldingi akkauntimda ham shunaqa holat bo'lgan va o'sha bir haftalardan keyin pul chiqarishga imkon bergan. Ko'rib turganingizda GV Social'dan 5 dollar va undan oldin esa 1 dollar pul chiqarib olganman, ya'ni ushbu dastur to'layapti do'stlar. Xo'p, xullas bir haftalardan keyin yoki 3-4 kundan keyin ruxsat berilsa, o'sha 3-4 kundan so'ng albatta pullarni chiqarib ko'rsataman. Bu yangi akkauntim. Ko'rib turganingizdek, oldingi bu dastur haqida video qilganman. Mana bu video, ko'rib turganingizdek, telefonda avtomatik 1 dollar ishlash deb nomlangan. Kirib ko'radigan bo'lsak, bu yerda ko'rib turganingizdek, o'sha oldingi eski akkauntim nomi ham suratlari ham boshqacha va lekin bu akkauntimga Facebook orqali kirgandim. Shu yerda bitta tavsiya berib o'tay. Facebook orqali kirmanglar do'stlar, chunki Facebook agarda akkauntingizni bloklaydigan bo'lsa, ushbu akkauntingiz ham, ya'ni GV Socialdagi akkauntingiz ham akkauntingizga ham kira olmasligingiz mumkin va albatta ishlagan pullaringiz, referallaringiz va barchasi kuyib ketishi mumkin. Shuning uchun email orqali kirganingiz xavfsizroq. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 74 ta follower va referallar ham bor edi. Ular ham o'sha kuyib ketdi aytib o'tganimdek hozir. Xullas, sayt to'layapti. Hozir ko'rsatib o'tganimdek, Telegramdagi screenshotlarni bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Dasturni o'rnatasiz va shunchaki suratlarni yuklaysiz. Har kuni 2 tami, 3 tami surat yuklab borasiz. 5 daqiqa vaqtingizni ajratib, like bosasiz, kimlargadir yoki bo'lmasa podpiska tashlashingiz mumkin. Shu orqali daromadingiz ko'payadi do'stlar. Va aytib o'tmoqchi bo'lgan yana bir narsam, bu Mr. Uzbek kanaliga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Albatta, video yoqqan bo'lsa unga like bosish esingizdan chiqmasin. Shuning bilan hamma yomat salomat bo'ling.